Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum hörmətli görürmənlər. İstiqlal gündəlik xəbərlərini görüşünlərini qızğın qarşılayırıq. Mən Abdullah Yalqın. Proqramımızda vətənimiz Şərq Türkistan və dünya gün tərtibidəki ən mühim xəbərlərini huzurunuzda sunumuz. Qaynamızda qıtınlar ekranımızda olsun. Ürümçideki köydürüp öldürüş cinayetinden keyin xalq ko'chalarga töküldü. Xitoyning atalmış virus yuqumini nölgə tushirish nomida Sharq Turkiston xalqini uyiga qamal qilish qilmishi sababli kelib chiqqan va shuncha noli faryodlarga qutquzinglar chaqiriqlariga pisandmi qilinmasdan kuyib o'lishga tashlab qo'yilgan va 38 kishining hayotidan ayrilishi bilan natijalangan Xitoyning qabih jinoyati Ürümçi xalqini qo'zg'atgan bo'lib, qattiq qamalga qarshi jinini tikkan xalq taraf-tarafdan ko'chalarga to'kildi. 24 noyabr maydonga kelgan bu ichinishliq jinoyatdan keyin ijtimoiy uchur vositalari motam havosiga cho'mgan bo'lib, Ürümçi xalqi 25 noyabr kechda jonni tikib ko'chalarga to'kilgan. 4 oyga yaqinlashgan qattiq qamal qilish jarayonida ig'ir kulfatlarni, qattiq ochliq azobini yetkuch tortgan xalqimiz buningga qanoat qilmagan Xitoy tajovuzchilari tarafidan har xil pastkash ijroatlarga majbur bo'lib xo'rlandi va inson u yoqda tursin hayvonmi yashamaydigan intayin paskini joylarga minglab hayvonlarga o'xshash solandi. Uylarda qamalda qolgan xalqning ishiklari, bino kirish eg'izlari qatorliqlar sirtdan qulub selivetish, tümürsim, kapsharlash qatorliqlar bilan taqilib, xalq moddiy ma'naviy jihatdan yo'q qilinishga duch keldi. Bu jarayonda oilalarda har xil kasallar bilan og'rigan yashanganlar kichik bolalarning kasallariga parvomi qilinmadi va o'limga tashlab qo'yildi. Xitoyning marhamatiga tashlab qo'yilgan xalqimiz Xitoy tarafidan qimmatbaho uylarga onda-sonda ta'minlanadigan nachar yemekliklarni elishga majbur bo'lsa, iqtisodiy yor bermagan xalqimiz ochlikdan o'limga tark etildi va uyida ochlikdan jon uzgan o'nlagan kishilarning sirlari butun dunyoni cho'chitdi. Xitoy tajovuzchilari yana Sharq Turkiston xalqining o'z ziroatlari, mol chorvalariga ega chiqqili va uning bilan hayotini saqlashiga ruxsat qilmasdan hisobsiz ziroat, meva-chevalarning vayron bo'lishiga, mol chorvalarning ochlikdan qirilib tugishiga qarab turdi. Hatto ochlikda qolgan qarindoshlarining noli faryodlariga chidamagan Sharq Turkistonning boshqa joylaridagi xalqimiz avatgan yordamlarni xalqqa tarqatmasdan qimmatbaho setishga, axlatga to'kib o'tishga va oqqun Xitoylarga tarqatib berishgacha bo'lgan nomussizliklarni qildi. Butun dunyoning besimi va har xil jazo yurgizishlariga parvo qilmagan Xitoy tajovuzchilari Sharq Turkistonda sovuq havoning kirishiga qaramay, Sharq Turkistonning har tarafida keng ketgan atalmış ayirib kuzatish nomidagi o'lim kapilarini selib, ularni top holda karantin qilamiz deb uylaridan olib chiqayotgan xalqning ahuvzori palakka yetgan bir paytda Sharq Turkistonning poytaxti Ürümchida yuz bergan bu echinishliq fojia butun Sharq Turkiston xalqini cho'nqur motam va qayg'uga selibli qolmay, butun dunyodagi xalqimizning yuragini azdi va ig'ir qayg'uga cho'mdirdi. Xitoyning yo'lsiz qamal qilib qiynash qilmishlari va bu fojiada o'lganlarning sonini nomusmi qilmasdan oz ko'rsatishga urinishi qatorliq pastkashliklarga chidamagan Ürümçi xalqi jinini tikib 25 noyabr kechdan boshlab qarshilik ko'rsatishga boshladi. Tarqalayotgan sirlarda ko'rsatilishicha, ko'chalarga to'kilganlarning ichida Xitoylarmi bor bo'lib, ular oila qo'rosi va maydonlarga to'siq qo'yib, qarovullik qilayotgan Xitoy xodimlari bilan qattiq to'qinishgan va ularni tepib dasab, to'siqlarni bosib o'tib ko'chalarga chiqqan. Ko'chalardagi xalq binodagi kishilarga binodan tushinglar deb to'g'ligan bo'lib, Ürümçi Tangritog' rayoni, Saybaq rayoni, Xualin qatorliq rayonlarning ko'chalari odam dengiziga aylangan. Ular birdak yuqori ovoz bilan qamal bekor qilinsin, qo'zg'al qul bo'lishni xohlamaydiganlar degandek shuarlarni to'vlashgan. Xalq oxirida Ürümçi shahri xalq hukumati binosi oldiga yig'ilib, qamal bekor qilinsin deb shuar to'vlagan bo'lib, qamalni bekor qilish haqidagi talablarni o'tirg'a qo'ygan. Ma'lum bo'lishicha, Xitoy rejimi bu echinishliq ko'ydirib o'ldirish jinoyati haqidagi haqiqiy ahvolni yushirgan bo'lib, hatto Ürümchidagi Xitoylarmi ijtimoiy uchur vositalarida qilgan so'zlarida Xitoy rejimining insonlarning aqlini mazoq qilganligini, haqiqiy ahvolni yushirganligini o'tirg'a qo'yishgan. Buning bilan Xitoy shu kuni yarim kechidan boshlab internet uchurlarini taqagan bo'lib, burun tarqatilgan o'nlarcha sirlar vatan ichi sirtida keng tarqalib, g'oyat zo'r g'ulg'uli qo'zg'adi. Bugun Sharq Turkistondan tarqalgan sirlarda ko'rsatilishicha,
kechidagi jon tikib qarshilik ko'rsatish ahvolidan asarmi qolmagan bo'lib, Urumchi ko'chalari qurolliq saqchi qismlarining avtomobillari bilan to'shib ketgan. Taylanddagi ikki Uyg'urning soti boshlandi. 2015-yili 8-oyda Taylandning Bangkokdagi butxonasini portlatish voqeasiga chetishlik deb gumon qilingan ikki Uyg'ur gumondorning soti seshanba kuni Taylandda boshlandi. Amerika ovozining bugungi xabarida bildirilishicha, Bilal Muhammad bilan Yusuf Mir Ali 2015-yili Tayland saqchilari tomonidan qo'lga olingan bo'lib, Tayland saqchi doiralari ularni shu yili 17-avgust Bangkokdagi Hindi diniy ibodatxonasini portlatish voqeasiga munosabatli deb ayblagan. Mazkur portlatish voqeasida 20 odam qazo qilib, 100 dan ortiq odam yaralangan edi. Xabarda qayd qilinishicha, seshanba kuni portlatqich dori bartaraf qilish guruhining a'zosi va ikki saqchi hamda adliya xodimi Bangkokning janubidagi sud mahkamasida Eravan mozorligida portlagan ikki bomba to'g'risida guvohlik bergan. Ayni vaqtda bomba atritining mas'uli bo'lgan saqchi biz gumondorning to'ralg'usini aqtirganda uriya, o'q dorisi qatorliq portlatish material yasag'ili bo'ladigan ikki xil buyumni bayqidiq deb guvohlik bergan. Bildirilishicha, agar bu ikki Uyg'urga doirlar gumon qilganidek jinoyat bekitilsa, qasddan odam o'ldirish va portlatqich dori saqlash qatorliq jinoyatlar bilan ayblanib, o'lim jazosiga hukm qilinishi mumkin ekan. Bildirilishicha, ikki Uyg'ur chetilgan bomba portlash delosining soti 22-noyabrdan 24-noyabrgacha ochilgan. Amerika ovozining telefon ziyoratini qabul qilgan Tagar Roinsoning oshkorlashicha, sotdagi tarjimonni Xitoy ta'minlagan bo'lib, Tayland saqchilari mo sotga Uyg'urcha tarjimon qatnashtirib, Xitoyga vakillik qiladigan tarjimonning xato tarjima qilishining oldini olgan. Bernal xabarlarida bildirilishicha, gumondorlarning advokati Chuchart Kampay saqchi idorasi ta'minlagan dalil isbotlarga norozilik bildirib, oldi bilan ikki Uyg'ur ijaraga olgan uyga saqchi emas, balki askar borganligini, uyning eshigini askarlar buzib kirganligini, naq maydonda pochtadan kelgan buyumlar allaburun yerda chechilib turganligini ta'kidlagan. Ma'lum bo'lishicha, Tayland doiralari bomba portlashdan ilgari 109 nafar Uyg'urni Xitoyga qaytarib bergan bo'lib, doirlar portlash voqeasini Uyg'urlar Tayland hukumatidan o'ch olish uchun qildi deb da'vo qilgan. İstanbuldagi Uyg'urlar Urumchida o'ldirilgan qarindoshlari uchun maydonlarga to'kildi. Xitoy tajovuzchilarining 24-noyabr Urumchidagi atalmish yuqum bahonasi bilan uylariga qamalgan chorasiz xalqimizning binosida maydonga kelgan o't ofati va Xitoy rejimining shuncha noli faryodlariga, qutquzinglar chaqiriqlariga pisandmi qilmasdan, ularning uylaridan chiqishiga ruxsat qilmasligi sababli kuyib o'lgan va 38 kishining hayotidan ayrilishi bilan natijalangan qabih jinoyatiga va navbatdagi och qo'yib qirg'in qilish jinoyatlariga qarshilik bildirish uchun Istanbuldagi minglagan xalqimiz 26-noyabr Xitoyning Istanbulda turishliq konsulxonasi oldida namoyish o'tkazdi. Namoyishni Xalqaro Sharq Turkiston tashkilotlar birligi tashkillagan bo'lib, qo'llarida o't ofatida hayotidan ayrilgan kishilarning va narsida bolalarning suratlari tushirilgan plakat hamda Turkiya va Sharq Turkiston bayrog'ini ko'targan xalq Urumchi yonmoqda, qamal to'xtatilsin, Sharq Turkistonga mustaqillik, Xitoyning qirg'inchilik jinoyatining hisobi so'riladi degandek shuarlarni tovlashdi. Namoyish Sharq Turkiston Ulamolar birligi a'zosi Muhammad Amin Qarimning Xitoy tarafidan o'ldirilgan qarindoshlarimizning ruhiga atab qilgan Qur'oni Karim tilovati va ularning ruhiga o'qilgan Fotiha bilan boshlandi. Arqadan Xalqaro Sharq Turkiston tashkilotlar birligi raisi Hidoyatulloh O'g'izxon Sharq Turkiston xalqi nomidan Urumchida echinishliq o'ldirilgan begunoh kishilar va sabiy bolalar haqida bayonot e'lon qildi. U so'zida 73 yildan buyon davom qilayotgan Sharq Turkistondagi Xitoy mustamlikchiligi va uning bir kunmi to'xtab qolmasdan elib berayotgan jinoyatlari, yaqinqi 5-6 yildan buyon butun dunyo kun tartibida turayotgan jazo lagerlari siyosati bilan 8 million xalqni qiyin qistoqqa olganligi, bu jinoyatlarning allaburun BDT qatorliq nufuzliq xalqaro organlar va ko'plagan davlatlar tomonidan irqiy qirg'inchilik, insoniyatga qarshi jinoyat deb bekitilganligini, mushundaq zil paytdami Xitoyning jinoyatlarini qilchilik to'xtatmasdan atalmish virus yuqumini nolga tushirish nomida xalqni uylariga va intayin nachar sharoitlardagi karantin markazlariga qamab yo'q qilishga uringanligini, ishiklari kapsharlangan yuzlagan kishining ochlikdan hayotidan ayrilganligini va hech qanday bir davlatda misli ko'rilib boqmagan bu jinoyatlarning natijasida Urumchida bu fojialik jinoyat yuz berganligini, buni hargizmi normal o't ofati deb atashga bo'lmaydiganligini, balki ishiklari kapsharlangan hamda simlar bilan taqab sulab qo'yilgan va o't ofati jarayonidagi echinishliq noli faryodlarga quloq solmasdan ularni qutqizmagan
ishiklarini echib etib sirtqi chiqishiga ruxsat qilmagan Xitoy tajovuzchilarining qasddan qirg'in qilish jinoyati ekanligini bildirib, buni ozdab Xitoyning muhojiratdagi Sharqi Turkiston xalqining Xitoyga qarshi irodasini sundirishga urinayotganligini, ammo Xitoyning bu razil maqsadiga aslo yetolmaydiganligini bildirdi. U bayonotining oxirida Turkiya hamda islom dunyosini Xitoyning Sharqi Turkistonda ijro qilayotgan qirg'in qilish jinoyatini to'xtatish uchun harakat qilishga chaqirdiganligini, bo'libmi Turkiya parlamentining jiddiy bir hay'at tashkillab Sharqi Turkistonga avatishini talab qiladiganligini bildirdi. Orqadan Sharqi Turkiston Ulamolar birligi rais vakili Mahmudjon Damollam namoyish jarayonini naq maydondan tarqatayotgan Al Jazeera kanali orqali arab va islom dunyosiga xitob qilib, yuqorida rais Hidoyatulloh O'g'izxon so'zlagan barliq mazmunlar haqida tafsiliy to'xtaldi va bugun Sharqi Turkistondagi ahvolning musulmonlarning o'z mayitlariga jinoza namozi o'qish chog'liq, ularga Allohdan rahmat tilash chog'liq eng aqalli huquqining yo'q ekanligini, mushuning o'zila Xitoyning tajovuzchilikda qaysi darajaga berib yetganligini ko'rsatib berishga yetib oshadiganligini bildirdi va butun islom dunyosini mas'uliyatini ado qilib, Sharqi Turkiston xalqining yanida turishga chaqiriq qildiganligini bildirdi. Namoyish Sharqi Turkiston Ulamolar birligi olimlaridan muhtaram ustoz Atavulloh Xalpitojimning yetakchiligida bu qatim Urumchida ko'ydirib o'ldirilgan xalqimiz va Xitoy tarafidan hozirgacha o'ldirilgan barliq Sharqi Turkiston xalqining oxiratda o'rnining jannat bo'lishi va Xitoyning halokati uchun qilingan duolar bilan oxirlashdi. Shundaqla namoyishdan keyin tarqalgan minglarcha xalqimiz yana Sharqi Turkiston Ulamolar birligi tarafidan bugun xubdan namozdan keyin Istanbul Safoko'ydagi Fatih jamisida qarindoshlarimiz uchun o'rinlashtirilgan g'oyibona jinoza namozi va duo faoliyatiga qatnashdi. To'qayev qasam berib vazifa o'tashni boshladi. Qozog'istonda muddatdan burun o'tkazilgan prezidentlik saylovida g'alaba qilgan navbatdagi prezident Qosim-Jo'mart To'qayev qasam berib vazifa o'tashni boshladi. Turkiya Ovozi radiosi xabarida bildirilishicha, Qozog'istonda 20 noyabrda o'tkazilgan prezidentlik saylovida g'alaba qozongan Qosim-Jo'mart To'qayev uchun poytaxt Ostonadagi Mustaqillik saroyida qasam berish murosimi o'tkazildi. Murosimga bosh ministr, parlament a'zolari, ministrlar va nurg'un takliflik mehmonlar qatnashdi. To'qayev xalqiga sodiqlik bilan xizmat qiladiganligi, Qozog'istonning asosiy qonuni va qonunlariga qattiq amal qiladiganligi, fuqarolarning huquqiy va erkinligiga kafolatlik qiladiganligi va o'ziga yuklangan ig'ir majburiyatni astoydillik bilan ado qiladiganligi to'g'risida qasam berib vazifa o'tashni boshladi. U Qozog'istonning davlat manfaatini qo'g'dashni asos qilgan tangpung va ijobiy tashqi siyosat yurgizishni davomlashtiradiganligini tilga olib, qo'shin davlatlar Rossiya, Xitoy va O'rta Osiyo davlatlari bilan o'zaro manfaat yetkazadigan shaklda hamkorlik va strategik sherikchilik munosabati qurish qatorliqlar muhim ishimiz bo'ladi dedi. Prezident To'qayev yana Amerika, Yevropa ittifoqi, Osiyo va O'rta Sharq davlatlari hamda qiziqadigan barliq davlatlar bilan ko'p taraflamalik hamkorlikni davomli kuchaytiradiganligini ta'kidladi. Hurmatli ko'ruvchilarimiz, shuna qilib bugungi xabarlarimiz mushada oxirlashdi. Inshaalloh atigi programmamizni ko'rishgacha omon bo'lgaysizlar. Assalomu alaykum va rahmatulloh.